Assalomu alaykum hammaga. Mana Chilonzor metroda yo'lni bo'yida mana kafe sotilyapti. Mana katta yo'l. Drujba ko'chasi, Bunyodkor ko'chasi. Yo'lni bo'yida sotilyapti. 4,5 sotuv tayyor. Bu birinchi etajli zal. Podvol birinchi etaj, ikkinchi etaj. Hammasi tayyor. Mana shu hamma texnika, mebel texnika hamma narsasi bilan sotilyapti. Yo bari. Bu yoqda birinchi etaj sanuzeli. Bu yoqda kuxnyasi. Ikkinchi etaj ko'rsatamiz. Ana ikkinchi etaji, ikkinchi etaji katta zal. Buni terrasasi ham bor. Podvalda kabinkalar bor. Xullas, yo'lni bo'yida katta Bunyodkor ko'chada yo'lni bo'yida kafe sotilyapti, restoran tayyor, mebel texnika hamma narsasi bilan birga.